Ковчег сабык пионер лагер худуды да жайлашкан. Яны бу ердаги барча түзулмалар балалар үчүн. Уларнын көңгүлдаги дек дам алышы, яшашы үчүн молжаллап курулган. Кала берсе Ковчег бу япык ташкылат. Яхуд режим билан ишлейдиган объект эмас. Балалар беймалал, еркин харакатланышы мүмкін. Шунын үчін албатта 5,5 гектарлык майданда сайыр қылып мараклы дам алышлары үчін етерліче жай топылады. Кейін есе біз хар бір бала үчін хайатты өз қызыққан бір машғулат топып берішке харакат қыламыз. Нафақат хайаты да қызыққа деген, бәлке хамма нәрсені білішлары үчін барча имканиятларыны яратамыз. Өз орынларыны йығыштырышлардан башлап, қандайдыр өсімліклеріні етіштіріш, хайванларыны парвашлашкече болген барча ішлеріні өргетамыз. Шу сәбәптен біздің худудымызда кичікрақ хожалығымыз бар. Бу ерде куян, тауық, чочқа балалары бақылады. Чочқа балаларға алоҳида бір адам масъул етіп белгіленген. У ем береді, парвашлайды. Куянлар үчін хам алоҳида масъул шахс бар. У доими суратта куянлар назорат қилиб боради. Махсус дафтар тутган. Унга куянлар қачон ва қанча бола туғишгани, улар бір кунда неча грамм ем ейиши, қанча суу ичиши ҳамма-ҳаммаси қайд этиб борилади. Куянлар катта бўлгач, парвашлаётган одам уларни ўзларининг қандайдир бир ижтимоий тармоқларга чиқаради ва уларни сотишга ҳаққи бор. Яъни қилган меҳнатлари ивазига улар қандайдир бир мукофот ҳам олишади. Агар кимгадир ҳайвонларга қараш ёқмаса, улар бу ерда ўсимликларни етиштиришлари мумкин. Ҳозир иссиқхонани ишга туширяпмиз. Ўзимизнинг тикув цехимиз бор. Қизлар шу ерда тикувчилик билан шуғулланишади. Ўғил болалар ҳар доим нима биз қиз боламизми деб шикоят қилишади. Тикувчиликни ҳамма, қизлар ҳам, ўғил болалар ҳам бирдек билишади. Биз уларга бу кўникмалар ҳаёт давомида ҳар бир кишига асқотиши мумкин деб тушунтирамиз. Ўғил болалар баъзи норози бўлиб, "Ахир бу хотин-қизларнинг иши-ку" деб эътироз айтишади. Биз бу ерда дурадгорлик устахонаси очишга ҳам қарор қилдик. Ҳозир уни ишга туширишга ҳаракат қиляпмиз. Барча зарур жиҳозлар билан тўлиқ таъминланди. Менимча, янги йилдан бошлаб ўғил болалар учун мўлжалланган дурадгорлик устахонимиз ишга тушади ва у болаларга ёқади деб умид қиламиз. Бу улар учун келгуси ҳаётида асқатадиган яна битта ҳунар бўлади. Мен шу ерда катта бўлганман. Бу менинг оилам, чунки бу ерда мени ҳамма яхши кўради, ҳурмат қилади. Бу ердагиларнинг барчаси мени қўллаб-қувватлайдиган, яхши кўрадиган, ҳурмат қиладиган опа-сингилларим, ака-укаларим, ота-оналарим, ҳаммасидан ҳам кўра шу ер менга кўпроқ ёқади. Бу ерда бутун оиламиз билан йиғилганмиз. Бу ерда ҳақиқий оилавий муҳит ҳукмрон. Мен мустақил ҳаётга тайёрман, яъни агар менга алоҳида квартира беришса, бемалол бориб яшашим, ўз кунимни кўришим мумкин. Мен бундан қўрқмайман. Чунки бу ерда менга яхши тарбия беришди, қандай яшаш кераклигини ўргатишди. Ковчег бу умуман олганда бизнинг дадамизнинг номи. Ишни бошлаган давримизда болаларга ҳаёт ҳадия эт жамғармаси деб номлагандик. Булар бу ерга келган энг биринчи болалар эди. 15 нафар бола болалар уйидан келишганди. Мен айнан уларнинг онаси, тарбиячиси бўлиб келгандим. Ўша пайтда биз уларни болалар уйидан олгандик. Яшлари 13-14 ларда, яъни етарлича эсини танып қолган ўсмирлар эди. Вақт ўтиши билан biz bolalar deyarli ulg'ayib qolishganini tushundik va endi nima qilamiz degan savol paydo bo'ldi. Yana 15 nafar bolani boshqatdan tanlab, yana ular bilan birga boramanmi? Biz o'tirib maslahatlashdikda faoliyatimizni yanada kengaytirishimiz kerak degan qarorga keldik. Chunki nafaqat bolalar uydan kelgan bolalar, balki kam ta'minlangan, qiynalgan oilalarda katta bo'lgan bolalar ham yordamga muhtoj. Ularga ham yordam qo'lini cho'zishimiz kerak. Bor kuch imkoniyatlarimizni ishga solib, 2000-yilda mana shu tashlandiq holda yotgan pioner lagerini topdik. Bu boshqalarga nisbatan biroz tuzukroq ahvolda ekan. Mana shu yerda shunday katta majmuaga asos solishga qaror qildik. Men ushbu muassasaning tom ma'nodagi ta'sischisi, uning asoschisiman. Garchi biz uni bir guruh yoshlar birgalikda tashkil etgan bo'lsak-da, ular ham oddiy yoshlar, shunchaki ko'ngillilar. 12 nafar yosh yigit-qizlar yig'ilib suhbatlashdik va bolalar uyiga yordam berishga qaror qildik. Biz bolalarga yordam berishga qaror qildik, ammo ishni nimadan boshlashni bilmaymiz. Mana hozir buyumlarimizni olamiz-da, qandaydir o'yinlar, raqslar o'ylab topamiz. Xo'sh, keyin qayerga boramiz? Bu hammamiz uchun bir jumboq edi. O'sha paytda men dugonam bilan tibbiyot birlashmasiga borib navbatda turardik va o'zaro suhbatlashayapmiz. Dugonamga qarab, tasavvur qilyapsanmi? Hammamiz yig'ildik, lekin qayerga borishni bilmay boshimiz qotgan dedim. Yonimizda skameykada bir ayol bizning suhbatimizni diqqat bilan eshitib o'tirgan ekan. Keyin u bizga yuzlanib, "Bilasizmi, men bolalar uyida tarbiyachi bo'lib ishlayman. Yuringlar, o'sha yerga boramiz" dedi. Hammasi mana shundan boshlandi. Hozirgi kunda bu yerda 42 nafar bola bor. Ulardan 8 nafari katta,
ya'ni 18 yoshdan oshgan bolalar. Bular bizning talabalarimiz, imkoniyati cheklangan bolalar. Ular bizning oldimizdan ketisha olmaydi. Qolgan bolalar esa voyaga yetmaganlar. Eng birinchi kelgan bolalar, ular turli taqdir egalari. Bu mening hayot maktabim edi. Bu yerda ishni to'g'ri tashkil etish uchun men ular bilan birgalikda mana shu maktabni men sizga aytsam, juda ham shafqatsiz maktabni o'tashimga to'g'ri keldi. Men har bir bola oila davrasida yashab, shu yerda tarbiya olishi kerak deb hisoblayman. Kimda qanday bilmadim-u, ammo men uchun oila tushunchasi mayoqni eslatadi. Mayoq yo'lni yoritadi. Aynan oila mashaqqatli hayotning pastu balandini, yaxshi yu yomonini, qiyinchiliklarni yengib o'tish uchun qayerdan kuch olish yo'llarini ko'rsatadi. Bularni bola aynan oilada o'rganadi. Hech qanday tizimda, hech bir bolalar uyida bunday tarbiya berishning imkoni yo'q, chunki u yerda ko'p odam ishlaydi. Har bir kishining bu mayoqda o'z chirog'i bor. Shuning uchun bola aynan qaysi chiroq uning yo'lini yoritadi? Ultra binafsha chiroqlarmi yoki aksincha yorqin va oddiy lelin chiroqlarmi? Buni aniq bilmaydi. Bolalar o'zini yo'qotib qo'yishadi. Yagona fikr yo'lni yorituvchi yagona chiroq bo'lsa, shunda bolalarga to'g'ri yo'ldan yurish oson bo'ladi. Shunda ularda o'zlariga nisbatan qat'iy ishonch paydo bo'ladi. Ular o'z kuchi, bilimi, qarashlariga ega mustaqil shaxs bo'lib shakllanadi. Shuning uchun men har bir bola mana shunday insonlar bo'lib ulg'ayishi tarafdoriman. Bolalarni muassasamizga olib kelishganda biz ularning oilalari ahvolini o'rganishga, agar imkoniyat bo'lsa, bolani o'z oilasiga qaytarish, agar imkoniyat bo'lsa, bu oilaning oyoqqa turib ketishiga ko'maklashishga harakat qildik. Biz imkon qadar bolalarni o'z oilalari bag'riga qaytarishga urindik, lekin 18-19 yil ichida faqat 23 nafar bolani o'z oilasi bag'riga qaytarishga muvaffaq bo'ldik. Agar buning iloji bo'lmasa, demak ularni asrab oladigan oilalarni qidirish kerak. Men bolalarga u menga nima qilib berishi mumkin degan nuqtai nazar bilan qaramayman. Men ularga bu bolalarga men nima qilib berishim mumkin degan fikr bilan qarayman. Shuning uchun qanday qilib sevish yoki sevmaslik mumkin? Men o'zimni sevishim yoki sevmasligim mumkin. Uning uchun esa nimadir qila olishim yoki qila olmasligim mumkin. O'qituvchilik kasbi yoki bolalar bilan ishlaydigan odamlarning vazifasi shu darajada nozik, mashaqqatliki, natijasi birdan ko'rinmaydi. Natija asta-sekinlik bilan keyin ko'rinadi, ammo biz rivojlanishdan ortda qolayotgan bolalarni kuzatib boramiz. Masalan, uning bu yerga kelgani 6 yil bo'ldi. Xo'sh, o'tgan 6 yil ichida qanday o'zgarishlar ro'y berdi? Mana shularga e'tibor qaratamiz. Bilasizmi, biz bir amallab yo'lga solgan yigitchalar bu yerga kelishganda 9-12 yoshlarda bo'lishgan. Men ularning familiyasini aytib o'tirmayman. Bu men uchun katta ko'rsatkich bo'lgan. Ularni tartibga solguncha ona sutimiz og'zimizga kelgan desam mubolag'a bo'lmaydi. Ular doim qochib ketishardi. Biz ular bilan emas, ular biz bilan janjallashishardi. Biz siz bilan yashamaymiz. Bu yer bizga yoqmaydi deyishardi. Ular bizga xuddiki qanday yashashni o'rgatayotgan Marina xolaga qaragandek ko'z ostidan xuddi yeb qo'ygudek qarashardi. Keyin esa Marina onaga aylanib, ular bilan bemalol suhbatlashamiz. Bitirayotgan paytda esa kuchga to'lgan, sog'lom, baquvvat yigitlar yonimizga kelib, endi avvalgidek emas, ya'ni Marina so'zini qo'shmasdan ona deb murojaat qilishadi. Bilasizmi, bu men uchun juda ham katta ko'rsatkich. Buni rahmat o'rniga aytilgan so'z deb qabul qilaman. Erkaklar har doim ham rahmat deb aytmasligi mumkin. Ona deb atashi men uchun yurakdan aytilgan minnatdorchilik belgisi hisoblanadi. Masalan, meni kutilmaganda o'z qizlarim bilan boshqalarga qaraganda ertaroq tanishtirib qo'yishadi. Bu ham men uchun katta ko'rsatkich. Ehtimol shu tarzda men o'z farzandlarimning muvaffaqiyatlarini kuzatib boraman va albatta jamiyatga moslashishini ham. Bolalar muassasamizga kelishganda biz dastlabki 1-2 kun davomida ularga umuman e'tibor bermaslikka harakat qilamiz. To'g'ri, ular och-yupun, kirchir holda kelishadi. Biz ularni qabul qilamiz, qornini to'ydiramiz, yuvib taraymiz. Tarbiyachilar albatta ularning boshini silashadi, ammo dastlabki kunlarda bolaga hech qanday savol berishmaydi. Biz ularga yangi joyga moslashib olish uchun imkoniyat yaratamiz. Bizning asosiy yordamchilarimiz bular bu yerdan avvalda bo'lgan bolalar. Ular sekinlik bilan hammasini so'rab surishtiradi, ularni xotirjam qilishadi. Qo'rquvni, tajribki tarbiyachilar emas, balki hammasi yaxshi bo'ladi deb bolalar olishadi. Keyin esa biz ularning ahvolini o'rganishni boshlaymiz. Bolaga tabiiyki u qayerdan kelgan bo'lmasin qo'rqinchli bo'ladi. Bu nima? Qayerga kelib qoldim deb o'ziga savol beradi. Bu noma'lumlik va biz agar ularning yoshi kattaroq bo'lsa, albatta u bilan suhbatga kirishamiz. Bu yerga qanday kelib qolgani, bu yerdagi imkoniyatlar, ulardan foydalanish uchun bu yerda qolishni xohlaydimi yo'qmi, shular haqida gaplashamiz. Bu yerda bolalar o'zlarini juda yaxshi his etishadi. Chunki biz ularning har biri uchun birinchi navbatda xavfsizlik zonasini yaratishga harakat qilamiz.
Psixologlarda shunday tushuncha mavjud. Bog'lanib qolish, mehr qo'yish. Bu yerga ular ona mehriga to'ymagan yoki uni umuman ko'rmagan holda kelishadi. Bu yerda esa u qaytadan shakllanish uchun sharoit yaratilgan. Ya'ni asta-sekinlik bilan ba'zida iliq so'zlar, ba'zida tabassum qilib, ba'zida esa bag'rimizga bosib onalik mehrini berishga harakat qilamiz. Bola uni tushunayotganingni his etgach, uni qanday bo'lsa, shundaylikcha qabul qilishadi. Va unda qadam-baqadam, kunba-kun mana shu mehr shakllana boradi. Ana shundagina men mutlaqo xotirjam bir tarzda endi men onaga aylandim deb ayta olaman. Осознавание, что я произношу, получается, мама. Yetim bolalarning boshini silash, ularni yedirib ichirish va shu bilan hammasi tamom. Xo'sh, keyin nima qilamiz? Degan savol hech kimni qiziqtirmaydi. Ha, bolaligida hamma ularga yordam bergisi keladi. Lekin 18 yoshga to'ldimi, hamma ularga "Endi sen katta bo'lib qolding, endi aravangni o'zing tortishing kerak" deb o'zini ulardan olib qocha boshlaydi. Hayot saboqlarini ularga kim o'rgatadi? Turli holatlar juda ko'p bo'lgan. Bizda shunday bolalar bor edi. Hojatxonamizdan o'lgudek qo'rqishardi. Ya'ni bu ular uchun qandaydir boshqacha tushunarsiz narsa edi. Unitaz nimaligini bilishmasdi. Bunday hojatxonaga kirishdan ko'ra hovli burchaklari, pana pastqam joylarni afzal bilishardi. Bizning tarbiyachilarimiz bu holga juda ham ehtiyotlik bilan yondoshdi. Ulardan minnatdormiz. Buning uchun ular bolalarni koyishmasdi. Asta-sekinlik bilan hammasini yotig'i bilan tushuntirishdi. Natijada bolalar bunga o'rganishdi. Ba'zi bolalar piyonista ota-onalar yonida katta bo'lishgan. Ular bolalari ko'z o'ngida axloq me'yorlariga to'g'ri kelmaydigan ishlar qilishgan. Bo'kib ichib olishgandan so'ng ularga dunyoning qizig'i qolmagan, ko'ngli tusagan ishlarni qilishgan. Bolalar buni ko'rib, normal holat sifatida qabul qilishgan. Biz ularga bu kabi ishlar yaxshi emasligi, jamiyat tartib-qoidalarga to'g'ri kelmasligini tushuntirishimizga to'g'ri kelgan. Bir-biriga yaqin bo'lish, mehr berish uchun faqat aroq ichish emas, balki yaxshi ko'rish kerakligini aytganmiz. Bunday g'alati voqealar juda ko'p uchraydi. Agar bolaga har doim konfet, kiyim-kechak, o'yinchoqlar berib borsangiz, u bunga o'rganib qoladi va berayotgan narsangizning qadri yo'qoladi. Agar bunday narsalarni muntazam ravishda berib borsangiz, ular demak bir umr shunday bo'ladi deb o'ylashadi. Nima uchun bizda bolalar uyida tarbiya ko'rgan bolalar bilan doim muammo bo'ladi? Chunki mehribon xola tog'alar bu yerga kelishganda, ayniqsa yangi yil va boshqa bayramlarda ularga konfet va boshqa turli shirinliklar, muzqaymoqlar olib kelishadi. Bir muddat ularni xursand qilishadi. Bu bilan go'yoki katta bir ish qilgandek o'zlari ham mamnun bo'lishadi va shu bilan ularga ko'rsatilayotgan yordam to'xtaydi. Men har doim o'zimga o'zim savol beraman. Erta bir kun bola bu yerdan chiqsa qayerga boradi? Kecha konfet, muzqaymoq berib xursand qilgan mehribon kishilar uning boshini silab uydan joy berishadimi? Xo'sh, ular qayerda qolishdi? Ular yo'q. Bunday vaqtda ularni izlab topa olmaysan. Bola esa birovdan sovg'a olishdan boshqa narsani bilmaydi. Unga faqat olishni emas, hayotda o'z o'rnini topishi uchun harakat qilishni o'rgatish, jamiyat hayotini tushunishga yordam berish kerak. Bola jamiyat undan nima talab qilishini tushunishi zarur. Ana shunda u qaysi yo'ldan yurish kerakligini bilib oladi. Hayotda o'z o'rnini topadi. Shuning uchun ham biz bu yerda bolalarni hayotning barcha mashaqqatlariga tayyorlab boramiz. Hojatxonadan boshlab tish cho'tkasigacha, qoshiq sanchiqlarini qanday ushlash, tugmani qanday qadash, ko'ylak shim bichish, kartoshka yekish, uni parvarishlash, baqlajonlarni bankalarga yopish, tovuq boqish, umuman yashash uchun zarur bo'lgan barcha yumushlarni shu yerda o'rganishadi. Ular uchun shunchaki odam bo'lish juda muhim. Ular yoshligidagi ayanchli hayotini emas, mutlaqo boshqa hayotni ko'rishgach, ota-onalaridan nimadir olish olmaganini tushunib yetishadi. To'g'ri, ular ota-onasi qo'ldan yetaklab, erkalatib yurgan turli mashg'ulotlarga olib borgan bolalardan farq qiladi. Ammo ular uchun eng muhimi bu o'g'irlik qilmaydigan, o'z maqsadlari sari intiladigan, jamiyatga foydasi tegadigan qobil inson bo'lib yetishish. Bu ular uchun haqiqatan ham juda katta yutuq. Insoniylik. Inson uchun insoniylik juda muhim. Har qanday holatda ham qanchalik qiyin, dahshatli bo'lmasin, birinchi navbatda inson o'zligini yo'qotmasligi, inson bo'lib qolishi muhim. Sening atrofingdagilar ham inson ekanligingni unutmasligi kerak. Menimcha bu ham muhim insoniy fazilatlardan hisoblanadi. Inson shunchaki o'z xatolarini tan olishi, bu ham insoniylikning bir belgisi. Boshqa odamning qayg'u, g'amiga sherik bo'lish, unga yordam qo'lini cho'zish, bu ham insoniylikdir.